واحد اثنين ثلاثة سيدي. على آخر ولا أسرع لا. Qamoqxona dunyodagi shunday joyki, uni insonlar uchun qurishgan, lekin hech bir odam u yerga borishni istamaydi. Chunki qamoq ichida onaning qo'li bilan pishirgan mazali taomlari bo'lmaydi, otaning tanbehi bo'lmaydi, xotinning mehrini esa umuman esdan chiqaring. Qamoqda faqat xo'rlash va azob bor. Hammaga salom do'stlar, siz boshqa dunyo kanalidasiz. Siz dunyodagi eng xavfli qamoqlar haqida bilasizmi? U yerga borish jahannamga borishdek gap. Ha, bugun biz aynan shunday dahshatli qamoqlar haqida gaplashamizki, ular haqida eshitib, hatto prokuror va hokimlarning ishtoni ho'l bo'ladi. Siz ekranga yaxshilab joylashib oling, biz boshladik. Diyarbakir qamoqxonasi, Turkiya. Turkiyada joylashgan bu qamoqxona inson huquqlarini poymol qilishi bo'yicha birinchi o'rinda turadi. Tashqaridan oddiygina, toza ko'ringan bo'lsa-da, ichkarida esa odam tasavvur qila olmaydigan darajada qora ishlar bo'ladi. Bu qamoqxona ustidan zo'rlashlardan tortib, kaltaklash, haftalab och qoldirish kabi ko'plab shikoyatlar mavjud. Natijada har yili ko'plab mahbuslar o'z joniga qasd qiladi. Ba'zilari esa tushunarsiz holatlarda o'lib ketadi. Sababi esa hech kimga ma'lum emas. Bu yerga oddiy cho'ntak o'g'risidan tortib, qotillikkacha bo'lgan har xil jinoyatchilar keltiriladi. Qamoqxonaga bir marta tushgan odam endi hech qachon oddiy bo'lib chiqmaydi. Bu joyning shafqatsiz muhitidan mahbuslarning ruhiy holati izdan chiqadi. Ba'zilari esa butunlay aqldan ozadi yoki bir umrga mayib bo'lib qoladi. Tadmur qamoqxonasi, Suriya. Suriya hududida joylashgan bu qamoqxona shunchalik dahshatli joyki, oddiy cho'ntak o'g'risiga ham o'lim jazosi beriladi. Bu yerning muhitidan odamlar hatto o'z ixtiyori bilan ham o'lishni istab qolishlari mumkin. Bu yerda mahbuslarning tez-tez o'lib ketishi oddiy holat hisoblanadi. Hatto eng arzimas jinoyatchi ham bu qamoqxonaga tushsa, uning bir oyog'i allaqachon qabrda bo'ladi. Chunki Suriyaning eng ko'p o'lim sodir bo'ladigan joyi shu qamoqdir. Nega bunday? Aslida bu qamoqxonada mahbuslarga shunday munosabatda bo'linadiki, ular o'limini o'zlari tilashadi. Mahbuslarni kaltaklash va ularni och qoldirish bu yerda odatiy narsaga aylangan. Ko'p kunlab mahbuslar kuniga 2 mahal ovqatni ham ko'rmaydi. Bu faqatgina misol. Qo'pol shafqatsizlikning eng yuqori cho'qqisi esa 1980-yilda Suriya prezidenti Hafiz Asadning buyrug'i bilan taxminan 2,5 ming mahbus hech qanday sabab bo'lmasidan qatl qilinganda yuz bergan. San Kventin qamoqxonasi, Kaliforniya. Kaliforniyada joylashgan bu qamoqxona 1852-yilda qurilgan bo'lib, u asosan eng xavfli mahbuslar uchun mo'ljallangan edi. Lekin bu yerga kirgan mahbuslar qamoqni jang maydoniga aylantirib yuborishgan. Shu sababli mahbuslar orasida to'qnashuv va urushlar oddiy hol bo'lib qolgan. Bu qamoqxona ichida Amerikadagi ko'plab maxfiy jinoiy guruhlar yashaydi. Ularning tanasida maxsus tatuirovkalar bo'lib, ular o'z guruhlarini ifodalaydi. Ya'ni odamlar bu qamoqxonani o'zlarining bosh qarorgohi qilib olishgan. Aksariyat mahbuslar o'z hududida turadi. Lekin agar kimdir tashqaridan kelib guruh a'zolaridan biriga hujum qilsa yoki haqorat qilsa, butun guruh uni o'ldirishga tayyor turadi. Shu sababli bu qamoqda ko'plab odamlar halok bo'lgan. Bu yerda yashovchi mahbuslar shunchalik xavfliki, hatto qamoqxona qo'riqchilaridan ham qo'rqmaydi. Ba'zan ular hatto qo'riqchilarning o'zini ham o'ldirib tashlashgan. Lekin agar mahbus sher bo'lsa, bu qamoqxona ma'muriyati undan ham kuchli sher hisoblanadi. Shu sababdan bu yerda o'lim jazosi ham ijro etiladi. Mahbuslarga zaharli inyeksiya qilinib, ularni o'ldirishadi. Katunov fuqarolik qamoqxonasi, G'arbiy Afrika. Tasavvur qiling, 4 kishi uchun qurilgan kameraga 50 kishi somondek tiqib qo'yilsa nima bo'ladi? Afrikadagi Katunov fuqarolik qamoqxonasida shunday manzara kuzatilgan. Bu qamoqxona aslida atigi 400 mahbus uchun mo'ljallangan edi, lekin bu yerda 3000 dan ortiq mahbus yashaydi. Shuncha katta aholiga ega qamoqda odamlar ovqatdan ko'ra joy uchun kurashadi. Kimdadir o'tirishga ham joy bo'lmaydi, kimdadir esa kechasi uxlashga ham joy topilmaydi. Mahbuslarning butun kuni faqat o'ziga ovqat va joy izlash bilan o'tadi. Muammo esa faqat shu bilan tugamaydi. Kichkina qamoqxonada bunchalik ko'p odam tiqilib qo'ygani sabab, agar bitta odam oddiygina kasal bo'lsa, bu kasallik hamma mahbuslarga tarqaladi. Shu sababli bu qamoqda yashayotganlarning yarmidan ko'pi xavfli kasallik qurboniga aylangan. Ba'zi mahbuslar sog'lom holatda kiradi, lekin kasal bo'lib chiqadi. Ayrimlarining esa kasalligi shu qadar kuchayib ketadiki, hatto qamoq ichida o'lib ketadi. 22-lager, Shimoliy Koreya.
Aslida Shimoliy Koreyada oddiy odamning o'zi ham mahbusdan farq qilmaydi. Chunki u o'zining aqldan ozgan diktatorning har bir buyrug'iga bo'ysunishga majbur. Agar kimdir tasodifan Shimoliy Koreyaning g'alati qonunlarini buzsa, uni to'g'ridan to'g'ri shu 22-lagerga tashlashadi. Bu qamoqxonada nima bo'lishini siz tasavvur ham qila olmaysiz. Shimoliy Koreya haqidagi xabarlar tashqariga chiqishi juda qiyin, lekin bu qamoq haqidagi haqiqatni undan qochib chiqqan odamlar dunyoga oshkor qilishgan. Bu yerda hatto odam jinoyat qilmagan bo'lsa ham, agar uning oilasidagi kimdir prezidentga hurmatsizlik qilgan bo'lsa, butun oila qamoqqa tashlanadi. Bir marta odam o'z oilasi bilan qamoqqa tushsa, undan kuniga 17 soat majburiy mehnat qilish talab etiladi. Holatni o'rganish uchun inson huquqlari tashkiloti Amnesty International sun'iy yo'ldoshdan olgan suratlarni e'lon qilgan edi. Bir hisobotga ko'ra bu lagerda 200 mingdan ortiq mahbus juda yomon sharoitlarda yashashga majbur. The Mirror gazetasining xabariga ko'ra, lagerning atrofida avtomat, qo'l granatalari va yirtqich itlari bilan qurollangan qo'shin doimiy turadi. Kimdir qochishga urinsa, unga shunday dahshatli o'lim jazosi beriladiki, odam buni tushida ham ko'rishni istamaydi. Bang Kwang markaziy qamoqxonasi, Tailand. Agar yigitlardan ularning sirli orzusi haqida so'ralsa, yarimidan ko'pi Bangkokga borib, tay masajini olishni orzu qiladi. Lekin Tailandda masaj qilishni o'ylayotganingizda ehtiyot bo'ling. Politsiya o'z tayoqlari bilan sizni masaj qilishi mumkin. Chunki agar siz bir marta bo'lsa ham Tailand qonunini buzsangiz, to'g'ri qamoq havosini tatib ko'rasiz. Va Bangkokda joylashgan Bang Kwang markaziy qamoqxonasi esa dahshatli tushdan kam emas. Uni maxsus qilib, og'ir jinoyatchilarni tartibga solish uchun qurishgan. Buning uchun qamoqxonaga kirgan har bir mahbus dastlabki 3 oy davomida temirdan yasalgan zanjirga kishallab qo'yishadi. Ularga hech qayerga chiqishga ruxsat berilmaydi. Hatto hojatxonaga borishsa ham kishanda qolishadi. Bir lahza ham ozod qilinmaydi. Shunday qilib kun bo'yi 3 oy davomida kishanda yashash natijasida mahbuslarning aqli buzila boshlaydi va ular zanjirdan bo'shaganida yanada yovuzroq bo'lib chiqishadi. Lekin Tailanddagi bu qamoqxona xavfli mahbuslar bilan qanday kurashishni juda yaxshi biladi. Kimdir ortiqcha shovqin ko'tarsa yoki qamoq ichida noqonuniy ish qilsa, unga 3-darajali qiynoq beriladi. Albatta qamoqxona xodimlari buni inkor qilishadi. Lekin bu yerdan chiqqan ko'plab sobiq mahbuslarning aytishicha, bu qamoqxona haqiqiy jahannam. Shuncha qiynoqlardan keyin ovqat masalasiga kelganda esa, mahbuslarga atiga bir kosa guruch va ozgina sho'rva beriladi. Ko'pincha o'lim jazosini kutayotgan mahbuslar qatl kuni kelmasidan oldin o'lib ketishadi. Ba'zida bu yetishmovchilikdan, ba'zida esa qamoqxona ichida bo'ladigan qiynoqlardan halok bo'lishadi. Qora delfin qamoqxonasi, Rossiya. А есть подарим бургам фонтанчик с черным дельфином и Qiling, odamni 10 daraja sovuqda oyoqqa turg'azib qo'yishsa, u qanday ahvolga tushadi? Sovuqdan suyagingiz ham qarsillab ketgandek bo'ladi, to'g'rimi? Lekin Rossiyadagi qora delfin qamoqxonasida agar mahbus qoidani buzsa, unga aynan shunday jazo beriladi. Bu dunyodagi eng dahshatli qamoqlardan biri bo'lib, bu yerga eng og'ir jinoyatchilar olib kelinadi. Zo'rlashdan tortib, davlatga xiyonat qilgunga qadar eng yuqori darajadagi jinoyatchilar shu yerga keltiriladi. Bu yerda mahbuslarni ona suti og'ziga kelgudek darajada qiynashadi. Mahbuslarga 1 daqiqa ham dam olishga ruxsat berilmaydi. Butun kun oyoqda tik turish yoki ishlash bilan o'tadi. Qozog'iston chegarasi yaqinida joylashgan bu qamoqxona juda kuchli qo'riqlanadi. Ko'plab mahbuslar bu yerdan qochishga urinib ko'rgan, lekin hech biri muvaffaqiyat qozonmagan. Qamoqxona nomi esa bu yerga o'rnatilgan haykal nomidan olingan. Haykalni esa davlat emas, balki aynan mahbuslarning o'zi yasagan. Sizningcha bu qamoqxonalar orasida eng dahshatlisi qaysi biri edi? Fikringizni albatta izohlarda yozib qoldiring. фонтане с дельфином.